Bekobod shahrida o'simliklar karantini va himoyasi agentligi Toshkent viloyat boshqarmasi tomonidan o'simlik kasalliklariga qarshi kurashish va biologik vositalardan foydalanishni targ'ib qilishga qaratilgan ilmiy amaliy seminar bo'lib o'tdi. Prezidentimizning o'simliklarni himoya qilish va qishloq xo'jaligiga agrokimyoviy xizmatlarni ko'rsatish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan tashkil etilgan seminar tafsilotlari hozirgi lavhamizdan o'rin olgan. Aholini tabiiy toza mahsulot bilan ta'minlash bugun butun dunyoda dolzarb masalaga aylangan. Boshqacha aytganda, sifatli va xavfsiz mahsulotga bo'lgan talab yuqori. Kimyoviy vositalar asosida yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini esa xavfsiz deb bo'lmaydi. Shuningdek, bunday vositalardan foydalanish oqibatida yer zaharlanib, tabiiy tarkibi va xususiyatlari izdan chiqadi. Natijada unumdorlik kamayadi. Dehqon va fermerlar, soha mutaxassislari ishtirok etgan mazkur seminarda ayni jihatlar ilgari surildi. Qishloq xo'jaligi sohasidagi muammoli masalalar tahlil qilinib, ilg'or tajribalar o'rtaga tashlandi. 20 sim turadi oltin ko'zimiz. O'sha 20 simni 3 ming ko'paytirganda 60 ming va 1 gektar 60 ming aylayapti. Shuni erinmasdan chiqaringlar. Bu sizga ertaga paxtaga biofon qilib berishda katta yordam beradi, ham hasharotlardan saqlaydi. Shuningdek, seminarda mahalliy va xorijiy ekspertlar o'simliklarni uyg'unlashgan tarzda himoya qilish, ularni yaxshi o'sishini ta'minlash, kasalliklarga qarshi kurashning yangi innovatsion usul va vositalari haqida ma'lumotlar berishdi. Fermer xo'jaligim asosan paxta va g'allachilikdan iborat. Men 38 gektar g'alla maydoniga g'alla hosilini ekkandan topishguncha men ko'proq biologik mahsulotlardan foydalanaman. Fermer lavushkalar, oltin ko'z, trixogrammalar qo'yaman. Chunki har bir kasalni oldini olgan ma'qul. Ximikatlardan kamroq foydalanaman. Mana g'alladan 1-2 tonnadan uniga 210 tonna hosildorlik olib 200% oshiq plan bajardim. Bugungi uchrashuvdan olgan tavsiyalar menga juda ma'qul bo'ldi. Mana shu tavsiyalar bo'yicha ish olib Ma'lumotlarga ko'ra, 2020-2021 yillarda Toshkent viloyatida qo'shimcha tarzda 90 ta o'simlik klinikasi, 72 ta biolaboratoriya, 18 ta qadoqlash sexini tashkil etish rejalashtirilgan bo'lib, ushbu reja oshig'i bilan bajarilgan. Toshkent viloyatida hozirgi kunda faoliyat yuritayotgan 39 ta biolaboratoriyamizda ko'paytiriladigan biologik himoya vositalarimiz Toshkent viloyatini o'zini qishloq xo'jalik maydonlarini asosiy qatlamini qamrab oladi. Shunga yana qo'shimcha ravishda har bir tumanimizda 4tadan 3tadan qo'shimcha biolaboratoriya tashkil qilish rejalashtirilgan. Tashkil etilgan biolaboratoriyalarda ishsiz aholi, ayniqsa nogironligi bo'lgan fuqarolar bandligi ta'minlangan. Farux Sobitov ulardan biri. U Bo'ka tumani Parkent mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan biolaboratoriyada ish boshqaruvchi sifatida faoliyat yuritmoqda. Qishloq xo'jaligidagi ekinlari, zararkunandalari yo'q qilish uchun shu bitta biologik mahsulot ishlab chiqarish uchun qiziqishim bo'lgan uchun Otabegamdan shu sohani o'rganish uchun yordam so'raganda shu yerga ishga oldilar. Shu yerda mana ish jarayonlarini o'rgatyapti. Uyda o'tirib endi birinchi guruh nogironi zerikib o'tirmaslik uchun anchamcha ish o'rganib, shu yerda ishlayapti. Yana xudo xolisa bu yil ish boshlandi. 30dan oshiq ishchilar bilan ishlaymiz. Bugungi kunda Toshkent viloyatida 117 ta o'simlik klinikalari mavjud. Qayd etilishicha, endi har bir mahalla qoshida ana shunday klinika markazlarini tashkil etish rejalashtirilmoqda. Madina Umarova, Yusufbek Soliboyev, Yoshlar